Assalomu alaykum barcha bizni YouTube kanalida kuzatib turgan aziz obunachilar. Xudo xohlasa, navbatdagi universal дробилка miz tayyor. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida. Telefon nomerlarimiz har doimgidek ishlab turadi. 6,5 kilovat, 3,5 оборот, mis обмотка lik universal дробилка larimiz. Xo'p, tur ko'rsatib turgan datchiklari bor. Ochib yopilishlari крючок da, oyoqlarida katta g'ildiragi bor. Qolaversa, motorimiz o'zida ham tur ko'rsatib turgan datchiklari bor. Маховик lik 20 tadan tishi bor. Xuddi bunaqangi, mana, заводской маховик, 20 tadan tishlik. Молотковой lari bor. Kimga shunaqangi universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, ma'lumotlarni olsalar ham bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz mutlaqo bepul. Xorazm, Qoraqalpog'istongacha yetkazib beramiz. Narxlari: apparatlarimiz 2 800 mingdan boshlab 3,5 milliongacha apparatlarimiz bor. Hamma apparatimiz, xo'p, xudo xohlasa, qalin стенка lik bo'ladi. Tepalari ham 1,3lik yaxshi qalin materialda bo'lgan. Xo'p, asosiy pichoq turadigan joyi 0,7 0,8 стенка li trubaga bo'ladi. Xavfsizlik uchun. Apparatlarimiz, xo'p, borgan kunidan boshlab bir oydan garantiyasi bo'ladi. Xudo xohlasa, garantiyalarini qilib beramiz. Yetib borgan kunidan boshlab bir oy ishlatib tekshirib ko'riladi. Agar avio nuqsoni bo'lsa, almashtirib beriladi yoki ustalarimiz tomonidan ko'rib beriladi. Oyoqlarda katta-katta hammasida g'ildirak bor, bemalol yetalab yurgani qulay bo'lishi uchun qo'yib qo'yilgan.